Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, assalomu alaykum maykler, Otabek ijtimoiy tarmoq kuzatib boruvchilar. Mana bugun 11 may sanasiga sizlar bilan sog' salomatlikda uchrashib, ko'rishib turganimizdan bog'oyatda xursandmiz, shodmiz. Hozirgi videorolikimiz hovli so'raganlar, uchastka so'raganlar uchun bo'lib turibdi. Bizdan yiroqlashmay, uzoqlashmay ekrandan turinglar. Manzilimizni tushuntiramiz, pulini aytamiz, hammasini aytib o'tamiz. Bitta like tugmachasini bosib qo'yish asla yodingizdan ko'tarilmasin. Makler Otabek jamoasi faqat xalq xizmatida, el yurt xizmatida bo'lib turibdi. Aziz vatandoshlar, hozirgi chiqarayotgan uchastkamiz Termiz tumani Sabzi Poya mahallasida bo'lib turibdi. Termiz tumani Sabzi Poya mahallasida umumiy maydon 10 sotkadan tashkil topgan, qali qurilishi tugallanmagan uchastka. Ko'rishlaring mumkin abzor. Narxi 650 million so'm deb baholandi. Shu vaqtgacha shuncha xarajat ketgan dedi. O'sha xarajat so'rayapmiz deyshyapti. Если что, egalari bilan bog'lanasizlar, kutish varianti, barter, hamma narsa o'ylab ko'rishib bor. Tushundilaringmi? Lokatsiyamiz tashlab qo'yamiz Telegram ijtimoiy tarmoqlarga albatta. Aziz vatandoshlar, bu lokatsiyamizda kommunikatsiyalarga to'xtaladigan bo'lsak, suv, svet asl muammo yo'q. Просто hali gaz turbalar kelishgan deyapti, lekin gaz yo'q. Nasib bo'lsa 2-chi yilda rejalashtirilmoqda Obod mahalla dasturiga tushgan deyishdi. Vallohi alam. Demak, gaz yo'q dedik. Endi kanalizatsiyalar, kaloch taylab o'zlaring bartaraf etsalaring bo'ladi. Pishig'ishdan mana ko'tarilgan va bu tomonlar esa buloq ish, ya'ni shilaka buloq ishlaridan ko'tarilgan. Bu tomonga ko'rishlaring mumkin. Hojatxona, banixona, tandirxona, o'choqxona i chorvachilik bilan shug'ullanaman deganlar uchun ham, qo'yxona, parandachilik bilan shug'ullanaman degan uchun, burchakdan esa tovuqxonalar uchun joy tashlangan. Ko'rishlaring mumkin, imoratimizni ya'ni birinchi qavati hammasi plitalar bilan, ya'ni plitalar bilan yopilgan hammasi. Bu tomonda uyimiz esa tashlangan to'rxonalik qilib ularga ham ikki qavat uchun mo'ljallangan proyektlari Toshkent arxitekturalari chizdirilgan dedi. Uni ham Telegram ijtimoiy tarmoqlarga tashlab qo'yamiz. Inshaalloh, hozir ko'rib chiqinglar. Mana bu tomon hovlisida turibmiz. Bu yerlar esa meni turgan joyim. Nima bo'lish kerak deyishgan edi? Bassen bo'lish kerak ekan. Mana shunaqangi planirovka. Endi olgan odam xohlaganda qivolishadi. Xohlasa ikkilamchi ham qilib beramiz deyishyapti. 13-chi maktab juda yaqin, bog'chalar bor. Ko'chaga chiqish uchun, misol uchun mana Sabzi Poya mahallasiga keyin ko'chaga chiqish uchun mashinada kirib kelyapsiz, 2-3 daqiqalik yo'l. Agar Yashil dunyoga marshrutkalar qatnaydi, 264 tamaz marshrutkalar 10 minut 12 daqiqalar to'lib ketishadi Yashil dunyodan toki shu mahalla bo'yicha bo'lgan vaqtda. Bu tomon abzorni ko'rdinglar. Endi esa mana bu uyimizni has tepasida turibdi operatorimiz. Operatorimizning mehnatini qadrlagan holatda like bosmasalaring bo'lmaydi albatta. Va orqada ham mana zaborlar hamma tomon aylantirilgan, orqada ham kladovka uchun joy qoldirilgan. U tomondan bir ko'rsatib o'ting operator. Sekin ko'rsating. Qishloqda mana tepadan ham tomosha qilsalaring bo'ladi albatta. Aziz vatandoshlar, bitta like tugmachasini ayamanglar faqat. Endi biz xalqimiz uchun Makler Otabek va jamoamiz operatorimiz xalq xizmatida ko'rdik. Orqada ham mana shunaqa tashlab ketilgan bu uchun orqa darvoza ham bor. Bu tomonda ko'cha kirib kelyapsizlar. Ko'chalar asfalt bo'lgan hammasi. Mana shunaqangi gaplar atrofda tomosha qildinglar. Endi esa mana bu tomonga o'tib olib, hozir sizlarga bu tomonni ham ko'rsatamiz. Demak, mana ko'rishinglar mumkin asl. Bu hovlimizni mana pishgan g'ishdan ko'tarilgan fundamentlar padushi bilan qo'yilgan ikki qavat armaturalar tashlangan hammasi juda ajoyib sifatli mahsulotda ishlatilgan deyishdi. Bu endi uchastkamizni oxiridan bu tomon ko'rinishi hovlimizni. Mana shunaqangi gaplar. Endi puliga arziydi, albatta shuncha xarajat ketgan deyishyapti. O'z fikrlaringizni izohlarda qoldirasizlar. Uy egalarini xonadon sohiblarini raqamini qoldiramiz albatta biz. Endi esa pastdan bir video rolik tayyorlaymiz. Keling operator. Mana pastda video rolik tayyorlayapmiz endi. Biz bilan oxirigacha qolganingiz uchun tashakkur.
Endi zerikarli bo'lsa, o'tkazib yuborib ko'raverasizlar. Narxi shu 650 million dedik. Mana bu tomonga katta mehmonxona tashlangan, bu yerda esa bu xonaga roditelskiy spalniya va roditelskiy spalniyadan to'g'riga kiradigan bo'lsa, dushovoy sanuzullar joylashtirilgan. Alohida u. Bu yerga esa mana bu bir bitta yana bir mehmonxona xohlanglar detskiy komnata, uning ichidan yana bitta xonaga kiradi. Va bu esa kuxniya qilib planirovka qilingan. Aziz vohadoshlar. Endi ikkinchi etajga ba'zi kimsalar bu tomondan zina qoldiradi yoki ba'zi kishilar bu tomondan zina qoldiradi. Xohlagan planirovkasini qiladi. Mana shunaqangi bu uchastkamizning oxiri hisoblanadi. Pastdan ham bir video rolik tayyorladik. Mana shunaqangi gaplar bizda video roligimizda arziydigan bo'lsa like bosinglar. Xalqimiz uchun manfaatli videolar tayyorlashda davom etamiz albatta. Endi esa egalarini bog'lanish nomerini qoldiramiz. Bitta raqam 50 kodi bilan 718 53 56, ikkinchi raqam esa 91 kodi bilan 586 78 70. Bemalol aloqaga chiqinglar. Makler Otabek kanali, YouTube kanalidan keldik desalaringiz, yana ham chegirmalar bor, naqdga oladigan bo'lsa yoki variant bor, barter bor. Taklif qilinglar. Alqissa, Termiz tuman Sabzi poyida 10 sotlik uchastka qurilishi tugallanmagan uchastka hisoblanadi. Mana shunaqangi qilib, kimdir uyini abzor qilib sotmoqchi bo'lsa, Surxondaryo viloyatini xohlagan chekka-chekka qishloqlardan bo'lamiz. Farqi yo'q, boramiz. O'zlarning raqamlaringizni qo'yib beramiz, lokatsiyalar tashab ko'chalar ko'rsatib reklama qilib beramiz. Reklama berish xizmati mavjud. Uning uchun 99 kodi bilan 676 0517 ga bog'langlar. WhatsApp, Telegram va hammasi ishlaydi. Mana shunaqangi gaplar. Bizga ketkizgan vaqtingizga rozi bo'lasiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz. Xayr, salomat bo'linglar.